Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli obunachilar, MyHouse'ni kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor reklama asosida xonadon egalari tomonidan Novostroyka domida joylashgan 3 xonali kvartira sotuvga chiqarildi. 7 qavatli Novostroyka domi 4-chi qavatida joylashgan 3 xonali kvartira. Umumiy kvadraturasi 95 kvadrat metr maydonda tashkil qiladi. Joylashgan joyi Olmazor tumani, orientir Gilam saroy. Ve Tansiqboyev bozori. Ko'rib turgan joyingiz. Zal, zallar razmeri uzunligiga 5 metr ve eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Kvartiraning umumiy kvadraturasi 95 kvadrat metr. Bu podyezddan kirib kelish, prixoshka, kupeni shkaflari yasatilgan. Uni prixoshkaga kirganimizda 10 tarafta zal joylashgan. Bu kvartirada sanuzel, razdelni, bu joyda hojatxona. Va yonida yuvinish xonasi. To'g'rida oshxona joylashgan va koridor bo'ylab o'ng tarafga yurganimizda ikkita yotoqxona bor. Oshxonani ko'rinishi bo'ldi. Novostroyka domi tegida parkovka uchun joylari mavjud. Mashina qo'yishdan muammo yo'q. Bu yerda spalniy komnata joylashgan. Yana bitta yotoqxona. Xonadon egalari bu xonani dam olish uchun mo'ljallab qo'yishgan. Oilaviy sharoitingizga qarab o'zingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Ya'ni yotoqxona qilib foydalansa ham bo'ladigan joy. Demak, bu video rolik reklama asosida bo'ldi. Xonadon egalarini telefon raqamini yozib qo'yaman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Olmazor tumani orientir Gilam saroy, Tansiqboyev bozori 7 qavatli Novostroyka domi 4-chi qavatida joylashgan 3 xonali kvartira. Umumiy kvadraturasi 95 kvadrat metr. Marhamat, bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin.